Men bu she'rimda halol mehnat bilan rizq ro'z topayotgan musofirlar hayotini ko'rsatib berishga harakat qilaman. Hayot beshafqat ekan, faqat mashaqqat ekan. Sochlaringni to'kiyapti, yillar o'tib ketyapti. Yoshlik nima quvonch, baxt, dunyoni o'ylamaysan. Sen uchun nuqul ishlaysan, bir kun ham quvnamaysan. Kambag'allik nima do'st? Kambag'allik so'ngan ko'z, bahori ko'rinmasdan yil boshida kelgan ko'z. Mana mehnat sochingni oqlarga bo'yayapti, yuragingda hayotga qiziqish sinayapti. Devor qizning yuzlarini upa surib silaysan, uy egasi mijg'ov chol nima desa chidaysan. Ha maylida ish shunday, gapi o'tib ketadi, ish tugaydi, pul olish muddati ham yetadi. Yana o'sha mijg'ov chol ayol chalish so'zlari, ishingdan kamchiliklar qidiradi ko'zlari. Mana u yerda ko'k dog' bor, mana u yerda qora dog', qo'lga bo'yoq to'kilgan, shu ishlaring ham chatoq. Yana sozlab berasan, dog'lardan ham darak yo'q, bollari yarqiraydi, bir tomchi ham bo'yoq yo'q. Uymi bu yo qasrmi, qaytib kelar aks sado, darvoza xonasida qora rangli Prado. So'z boshlaydi yuziga bechora bir tuz berib, ammo pulning kuchidan turar biroz kerilib. Pulim kamroq edida, shu yog'ini olinglar, qolganiga ertami, indin kela qolinglar. Har kelganda 10 ming pul tutqazadi qo'lingga, uyga yetib bormaydi, zo'rg'a yetar yo'lingga. Kunda ishdan chiqmaydi g'arib egilgan boshing, hammani kuni botmas, sening chiqmas quyoshing. Ana sevgan qizingning to'yi bo'lyapti bugun, ko'ngling misli bir arqon, unda armondir tugun. Mayli deysan, chidaysan, yana battar ishlaysan, qish tushadi chakka o'tgan tom ostida qishlaysan. Tongda ketib ishingga, qorong'uda qaytasan, qalbingdagi dardlarni qay kimsaga aytasan. Yana ishlaysan, ishi zo'r der ustani, faqat mayda-mayda pul to'ldirmaydi kissani. Nonga, choyga pul kerak, pul kerakdir bariga, qarzlarni to'lash kerak qishloq do'konlariga. Yana ishlaysan, tunlar uyqudan kechib, bo'yoqlarning hidida sog'likdan ham voz kechib. Ish haqqini olganda endi biz ham boy deysan, usta deysan, ishlading, mana endi tishlaysan. Rejalarni tuzasan, shifer olaman tomga, bu yog'ini beraman ro'zg'orga deb onamga. Uyga qaytsang onangning bob kasali Ular ko'tarib.